Diqqat, tezkor yangilik. O'zbekistonda elektromobil mashinalari ishlab chiqariladi. O'zbekistonda Xitoyning BYD kompaniyasi bilan hamkorlikda elektromobillar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Bu haqda Uzoqta kompaniyasi raisi o'rinbosari Aziz Shukurov ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida ma'lum qildi. Sportning xabar qilishicha 16-fevral kuni konsern Xitoydan kelgan kompaniya bilan hamkorlik memorandumini imzolagan. Bu elektromobillar kelajagi sari birinchi qadamdir, deya yozgan Shukurov memorandum haqida to'xtalib. 14-fevral kuni Shavkat Mirziyoyev avtomobilsozlik masalalariga bag'ishlangan yig'ilishida elektr transport bo'yicha qator topshiriqlar bergan edi. Xususan, elektromobil tarmog'ini rivojlantirish strategiyasi ishlab chiqarish vazifasi qo'yilgan. Eslatib o'tamiz, 2018-yilning may oyida Uzavtosanoat maxsus guruhi elektromobillar ustida ish olib borayotgani haqida xabar qilgan edi. Oradan 1 yil o'tgach, 2019-yilning iyunida Uzavtosanoat strategik rejalashtirish deklaratsiyasi boshlig'i Rustam Qodirov mamlakatda elektromobil ishlab chiqarishga hali erta ekanini aytgan edi. 2020-yilda esa Labo avtomobili elektromobil sifatida xaridorlarga taqdim qilinishi haqida xabar paydo bo'ldi. 2021-yilning mart oyida esa Uzavtosanoat O'zbekistonda 2025-yilgacha elektromobillar ishlab chiqarilmasligini ma'lum qilgan edi. Xullas, ushbu berilgan va'da ham doimgidek qog'ozlarda qolib ketmasa bo'lgani. Hurmatli obunachim, ushbu holatga siz nima deysiz? Fikringizni kommentariyada kutib qolamiz. Omon bo'ling, qadrdonlar.